Yolg'on yuzli odamlari poylar izim. Xatolarim shaytonlarga to'nkab o'zim. Bandamanda deya yurgan inson menman. Kechir meni, yo Allohim, kechir meni. Sendan qochgan yana senga qaytar oxir. Mahshar kuni tavbasini aytar oxir. Shular kabi bo'lib qolmay deyman axir. Ikki yo'lning orasida sarson menman. Kechir meni, yo Allohim, kechir meni. Robbisidan uzoqlashgan.